Eng yaxshi musulmon kim? Payg'ambar alayhissalom ummatda umraga borgan, ummatda hajga borgan demadilar. Har kuni 1000 rakat yo 100 rakat nafil namoz o'qigan demadilar. Balki esladi eng yaxshilaringiz xayrukum li ahlihi, ahli ayoli bilan go'zal axloq bilan yashayotganlaringiz. Mana shu insonning iymonini kamolotini alomati ekan va eng yaxshi musulmon shu ekan. Afsus, bizda bir noto'g'ri mezon borki, ko'chadagi javob muomalasiga qarab biz u odamni yaxshi deb baho beramiz. Ya'ni ko'chada palonchi joy yaxshi, muomalani juda keltiradi, yo'inki uni o'zini tutishi yaxshi, unday bunday deb uni yaxshi deb baho beradilar. Lekin Rasulullohning mana bu baholarni qarang, aytadilarki, yo'q, insonning kimligi darvozaning ichida aniq bo'ladi. Ya'ni ahli uyda bo'ladi-ku. Insonni kim ekanligi darvozaning ichida aniq bo'ladi, ichkarida. Agar u go'zal axloq bilan tursa, bu eng yaxshi musulmon.